Assalomu alaykum hammaga. Роторный косилка larimiz bor, sotuvda mavjud. 1.65 dan 1.95 gacha, 2.10 ham xudo xohlasa tez kunlarda bo'ladi. Hozir ko'rsatmoqchi bo'lganim кормоуборочный kombayn Çelikilniki, ikki qatorli. Номер 1 da bu. Turkiyadagi eng номер 1 aka. Xo'p. Bu роторный косилка larni Turkiya, Polshaga, hammasiga запчасть bor. Muammo yo'q. Kultivatorlarga ham, hammasiga запчасть lar bor har doim. Har doim. Mana shu кормоуборочный kombaynni keylariga ham, key 125, hammasiga mana запчасть lar ham keldi, xudo xohlasa. Pichoqlari, arralari, charxlari, ремень lari, xo'p. Aytgandek, косилка ni запчасть lari, tarelkalari, tagi, ustki 1.65 ham hammasi bor. Турецкий da ko'pchilik oqtarib yuribdi o'qlarini, o'qlari ham bor. Шестерня lari, kombaynni ремень lari, garantiyali ремень lari bor. Xo'p. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Hammasiga запчасть larni qilib beramiz. Undan tashqari, опрыскиватель larga ham запчасть, плуг larga запчасть, agregatlarga, barcha turdagi agregatlarga запчасть qilib beramiz. Sotuvda mavjud. Turkiyadan kirib keldi. Bemalol murojaat qilaveringlar. Xo'p. Undan tashqari filtrlar, original filtrlarni ham qilib beramiz. Лазерный планировщик запчасть lar qilib beramiz. Sotuv bo'limiz nomerlari. Xo'p. Сеялка ga, пневматический вакуумный сеялка ga hamma запчасть lari bor bunda ham. Vakuumi, vakuumniki, diskalar original турецкий lar, balonlari, shashliklari, o'g'it tashay, удобрение tashlayotganlari, bular plastmassalari, reduktor запчасть lari bor. Bemalol hamma запчасть i bor. Hop. O'g'it tashlayotganlari, mana buni o'qi. Xo'p. Hamma запчасть lari bor. Ventilyatorlari mana shkifti. Ремень anonsi. Mana shu qotiriladi. Hamma запчасть lari bor. Kardan, uzun kardani. Xo'p, vakuumi bu. Hamma запчасть lari bor. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Nima запчасть kerak bo'lsa.